Manimcha, просто o'xshamadi. Va video shu joyida tugadi. Yo, стоп. Kalit kiradigan joy bor va man вообще shoshim burchakka taqalib qoldi. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Qayerdandir ovoz eshitilyapti. Mana bu yerda eshitilyapti, mana bu yerda. Nimadir chizyapti pastda. Jinnimi? Lekin menga eshitilyapti. Bu sham bo'lmay. Xo'p, manga yoqyaptimi? Yulduz chizib hozir. Bosh реально. Maqsad, man yo'qligini kelishib qoldinglarmi? Yo, брат, sochidan qattiq yulib yubordida, shunga boshi og'riyapti. Ya sochidan yulsa boshi og'rimaydi-ku. Серьёзно mi? Gamidiki, серьёзно mi? Да. Ham yulgan joyi bor edi, бля, ko'zim. Turing, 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 turing. Shoshmanglar, do'stlar, nimadir bo'lyapti Gamidiki. Нормально hammasi? Бля, ko'zim og'riyapti. Ko'zingiz nimaga og'riydi? Boshim ham og'riyapti. Nima? Ko'zim o'tirib ketayotgandek bo'lyapti. Shoshma, san ham. Shoshmanglar, do'stlar, nimadir bo'lyapti Gamidiki. Нормально hammasi? Бля, ko'zim og'riyapti. Ko'zingiz nimaga og'riydi? Boshim ham og'riyapti. Nima? Ko'zim o'tirib ketayotgandek bo'lyapti. Shoshma, san ham ko'ring. Ah, Gamidiki, hammasi нормально emasmi? Man shu yerda yotaman. Gamid aka? Mana buni qarang. Ey, ko'zingizga nima qildi? Nima qilgan? Do'stlar, bu вообще normal narsa emas. Ichimda kimdir bordi, jigar. Ey, aka, qo'ying. Men qo'rqaman, ey, klon qani o'sha yerda? Ey, Yoping eshikni. Shoshma, bu nima bu? Kloun Gambit selab oldi boya yulduz bilan. Sochini ya. Bu как будто xuddi Asad bilan kir, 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 ichkari kir. Men kutmagandim. Chemadonni qayta. Qayerdan bilasan? Endi uni qarang. Eshikni ochingchi. Joyga soling. Chamadon do'stlaringni ustimi? Chamadon do'stlaringni ustimi? Birinchidan, bu chamadon bizni topib.